Assalomu alaykum, akalar. Arishga отбор kelgan. Yonishlariga xudo xolasa 100% javob. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'mirimizda yangilik bor. Ko'mirimiz aksiya, скидка da. Qancha desanglar bor, olib kelib beraveramiz. Ko'mirimiz qanday? Mana bu xoltada 1dan 90 gacha tosh bor. Sizlar 1dan 90 gacha xohlagan toshinglar tanlaysizlar. Agar tanlagan ikkita toshinglar chiqib qolsa, 500 kilosiga to'lov qilasizlar xolos. Agar tanlagan soninglardan bittasi chiqib qolsa, 900 kiloga to'lov qilasizlar, 100 kilosi скидка. Telefon qilaverasizlar 97 kodi bilan 162 19 96. Yetkazib berish bepul. Aloqadamiz, telefon qilaverasizlar. Andijon bo'ylab доставка miz bor.